Ha, nikoh kuni. Nima bo'ladi? Shunday narsa, shunday bo'ladi. Yo, mana. Narsa bo'lmas ekan. Mana masalan kiradi. Men kuyov emasman, kelinman, kirdim. Ha? Asal yediraman, bir osh yeymiz. Keyin nima bo'ladi? O'zidan o'zi yechintirib sikib tashlaydimi? Yo'q, ha. Ha. Anaqa berisharkan, oyna berisharkan. Mana men endi ko'rdim bunaqa narsani. Xo'p, oyna berishadi. Niyatinglar qilinglar deyishdi. Xo'p, Qildi. keyin Keyin anaqa bo'larkan, yangi tomonlardan kirarkan, bittasi kelin, bittasi kuyov bo'larkan. Ha, O'rinlarda dumalab berisharkan. Keyin Keyin 9-9 nima shunaqa narsalar bo'larkan. Xo'p, ering seni qanaqa yechintirar ekan? Choychi bo'lganimizdan keyin, ovqat yeb bo'lganimizdan keyin bo'ldi, yotamiz, svetlar o'chiraman dedilar. Ha, keyin Bo'ldi, keyin bo'ldi bo'ladi. Yo, beling tagiga yostiq qo'ydimi? Anaqa bo'layotganda yerda bo'ldi, joylab solib qo'yishdi, ko'rpachalarni qalin qilib. Yalang'och bo'lar ekanmi? Nima kiyimda qiladimi sizni? Uyalmas ekanmi? Hech kim kiyimi bo'lmas ekan u narsa. Yo'q, Yo'q, bor, baloni bilasiz, mana yaxshi hamma narsani bilasiz. Mana endi hamini bilaman, uylanmaganman-u. O'rtoqlaringizdan eshitib bo'lgan, 5 tasi uylanib ketdi. Ustiga o'rtoqlarim aytmaydi-ku, jinnimisan, ustiga chiqdingmi yo u seni ustingga chiqdimi? Ha, uni ustiga chiqaman, qanaqa chiqaman men uni ustiga? Ya o'tirdingmi ustiga yoki u seni oyog'ingni antenna qilib qildimi? Jinnimisan, appo. Men uni ustida nima qilaman? Men uni ustida qizligimni beraman. Yo, keyin mana qizligini olib bo'ldi. Anaqa tepaga surilib ketyotgandi. Ana divanimni pakrivalini yostig'i bor-ku. Ha. Shuni olib belimga qo'yib qo'ydi, deb ancha o'sha oldi. Yo'q, Keyin oldi, bitta baqirdim. Yo'q. Keyin 3 kun tegmadimi? 3 kun tegmas ekanmi? Shunaqa bitar ekanmi 3 kun? Ha, 3 kun tegmadi. O'zi bir hafta tegmaysizlar deb ketishuvdi. Ha, anaqami? Chidamas ekan. O'pishdingmi, o't betlaridan o'pdingmi? Men uni o'paman, zaryam kelgan. Voy, nima ering-ku, yiban? O'pdim hali. Qatlaringdan. Men buni gaplashgan deganim yo'q. Ya, endi gaplashaylik, keyin gaplashamiz, vaqt bemalol. Birinchi bo'lib yuzimdan boshlab. Ha, keyin pastga ham tushdimi? Kimlikdan pastligi? Tushmaydi. Qayerda? Kimlikdan pastga tushdimi? Kimligimda qoladi, jinni. Yonlarimga tegmaydi, tushmaydi. Ha, yalab yubormadimi? Esiz joydami? Nima siz shunaqa qilasizmi hali? Yoningdami? Qo'li tegib ketadi lekin. Qo'li? Qo'li bilan tegdimi? Yo'q. Ha. Baribir tegib ketib qoladi. Voy. Anaqami? Bezgandon qilyaptimi? Ha? Bezgandon qilyaptimi? Yo, bezgandon qilyaptimi dommi? Nima degani u? Ha, bo'ldi, normalni. Anaqami? Har xil stilda qilyaptimi, oyoqlarini teskari qilib, ani o'tkazib qo'yib. Ya faqat har kuni kelishdan kelib yecham onangni sikidib, taxtata sikib tashlayaptimi? Yo'q, unaqalar bo'lmaydi. Jinnimiz meni qanaqa erkalik bilasizmi? Voy, yaxshi ko'radi. Ha, bir oy deb bir oydan keyin ko'ramiz, onanamidan olib onanamiga sotib tashlaydi. Jinnimiz har kuni menga plitkalar ko'tarib keladi. Qo'ttonni ko'tarib keladi yaqinda. Anaqami? Qaynatang ko'z olatirmaydimi senga? Kim? Qaynatang. Qanaqa? Qaynatang normalmi? Tushunmadim. Qaynatang sen ko'z olatirmaydimi dommi? Voy, uloq qolay, men qaynatamni yaxshi ko'radilar. Sanimi? Ha? Xitob bo'lgan yana. Xitob bo'lgan eri yo'q edi. Eshitmayman sizdan bunaqa gaplarni. Qizlardek, kelinlardek munosabat. Ha, shundoq deydi-da, eshitgani noto'g'ri deydi. Anaqa, ana qaynagachim borlar-da. Ha. Ularga kimdir telefon qilarkan-da, yaxshi ko'rib qolibdi. Sikkanmi qaynagachingni? Men o'zingdan gapir. Aytib bering, o'zim to'g'rimda. Keyin yuring, magazinni aylanib kelamizlar. Kechki payt chiqib keluvdik, yana telefon bo'ldi-da qo'llariga. O'sha odam qildi deb, bo'pti, kelib turaymanmi? Shunda gaplashib. Qo'y ularni qo'y, menga chimilduvdan gapir. Sikkanmi qaynag'angni qaynatasini. Bo'pti. Mana kecha hayitda bo'ldimi, hayitda? Bo'ladi. Yo'q, Amin ham jalab g'or bo'lib ketgandir, sevar Amin. Qanaqasiga g'or bo'lib ketadi? Hali tug'magan bo'lsam, o'zi qiziqayotgan narsa. Mana нормальный o'zbeksan-ku, mana to'g'risini ayt, yoqadimi o'zingga ham kayfing keladi-yu sani ham, to'g'rimi? Ha. Kayfing kelganda maza qilasanmi? Bilmadim, men hali o'rgana olmayapman-da, to'g'risi. Bilasanmi sen nima qilishing kerak? Nima? Men bilan yotsang kayf qilasan-da. Men hali o'rgana olmadim. Yo'q, chunki sen og'riq sezaveraman-da, faqat og'riq sezaman. Yo'q, eringga ko'ngling yo'q-da, sen men bilan sevishgansan, sen men bilan yotsang maza qilasan-da. Men yotsam ham og'riydi, вообще. Yo'q, og'rimaydi. Men og'rimaydigan qilib tiqaman-da. Chotdan qachon vaqting bo'lsa aytsang, shunda boramiz. Maza qilasan-da. Qanday ko'rasan? Beling tagiga yastu pastga qo'yib o'tirmayman-da. Endi yastuni ham keragi yo'q. Ha, shu men o'zim Amin chiqarib boraman. Qanaqa qilib? Ko'rasan, o'shanda polniy opera aytasan jala qo'tog'im ustida.